Assalomu alaykum. Bugungi ma'ruza ichak yuqumli kasalliklaridan Escherichia. Escherichialar oilasi 20 ta avlodga bo'linadi. Ularning odam uchun patogen, shakli patogen va saprofit turlari mavjud. Ichak tayoqchasi Escherichia koloni 1885-yilda nemis olimi Theodor Escherich dispepsiya bilan og'rigan bemor najosatdan ajratib olgan. Escherichia coli tabiatda keng tarqalgan bo'lib, odam va sut emizuvchilarning ichaklarida yashaydi. Bundan tashqari, qush, baliq, sudralib yuruvchilar, amfibiya va hasharotlar ichagida bo'ladi. Ichak tayoqchasi najos bilan ko'p miqdorda ajralib, tashqi muhitni ifloslantiradi. Morfologiyasi. Ichak tayoqchasi morfologiyasiga ko'ra enterobakteriya urug'iga mansub enterobakteriyalarga o'xshaydi. Bularning ayrim shtamlari harakatchan, ayrimlari esa harakatlanmaydi, ya'ni xifchillari yo'q. Hozirgi vaqtda 30% patogen Escherichia'larda jinsiy kiprikchalar borligi aniqlangan. Ba'zi shtamlari mikrokapsula yoki shilimshiq kapsula hosil qiladi. Gram manfiy spora hosil qilmaydi. O'sishi Escherichia coli fakultativ anaerob. Escherichialar 22-37 gradus haroratda o'z faoliyatini saqlab qoladi, ammo past haroratda o'sishi to'xtaydi. Ular go'sht peptonli agarda, shakli yumaloq, rangi tiniq va yaltiroq, chetlari esa bo'rtkan S shaklidagi koloniyalar hosil qiladi, lekin mutatsiyalar hisobiga R shakliga ega koloniyalar ham vujudga kelishi mumkin. Bu holda ular asosiy biologik xususiyatlarni yo'qotadi. Go'sht peptonli bulyonda bir xil quyqa so'ng cho'kma hosil qilib ko'payadi. Ichak tayoqchasi differensial oziq muhitlarida ularning tarkibiga ko'ra turli rangdagi koloniyalar hosil qiladi. Masalan, endo muhitidagi to'q qizil yaltiroq koloniyalar muhit tarkibidagi laktozani ichak tayoqchasi parchalanganligi hisobiga hosil bo'ladi. Fermentativ xususiyati. Ichak tayoqchasi fermentativ xususiyatiga ko'ra juda faol bo'lib, laktoza, glyukoza, mannit, maltoza va boshqa uglevodlarni kislota va gaz hosil qilib parchalaydi. Ammo ichak tayoqchasi shtamlarining 10-12% laktozani parchalamaydi. Ular notipik shtamlar deb ataladi. Bu urug' a'zolari indol hosil qiladi, nitratlarni nitratlargacha qaytaradi, ammo vodorod sulfit hosil qilmaydi. Toksin hosil qilishi ichak tayoqchasi asosan endotoksin ajratadi. Ichak tayoqchasining ayrim entropatogen shtamlari 2 xil entrotoksin va 4 xil gemolizinlar sintez qiladi. Antigen tuzilishi. Escherichialarda O, K va H antigenlar bor. Ulardan O antigen asosin bo'lib, ularning serologik guruhlarini belgilaydi. O antigen somatik haroratga chidamli, shuning uchun 100 gradusda qaynatilganda va avtoklavda agglutinatsiya qilish xususiyatini yo'qotmaydi. Hozirgi vaqtda ichak tayoqchasining 170 dan ortiq O serologik guruhlari borligi aniqlangan. K-antigen yuza joylashgan bo'lib, haroratga chidamsiz. Escherichialarda 100 dan ortiq turli K-antigenlari bor. Har antigen xifchinda joylashgan bo'lib, oqsildan iborat. Termolabil tip maxsuslikka ega. Ichak tayoqchasida 50 dan ortiq turli H-antigenlar mavjud. Patogenezi. Escherichialar shartli patogen mikroorganizmlardir. Ularning oddiy sharoitda yashab kasallik qo'zg'atmaydigan odam uchun foydali turlari mavjud. Escherichialar tif, parazit, ichburug' va ichakda yiring paydo qiladigan turli bakteriyalarga nisbatan antagonistdir. Bundan tashqari, ular organizm uchun zarur moddalar, ferment va vitaminlarni sintez qiladi.
Ishrixiyalarning enterobakteriyalar oilasiga mansub patogen mikroblarning ko'payishini to'xtatish xususiyatidan foydalanib, ulardan ichak kasalliklarini davolash va oldini olish uchun ishlatiladigan biologik preparatlar tayyorlanadi. Patogen ichak tayoqchasi, klinik belgilari og'ir kechishi va davom etishi bilan bir-biridan farq qiladigan yuqumli kasalliklarni keltirib chiqaradi. Ichak tayoqchasi asosan kolienterit kasalligining qo'zg'atuvchisi hisoblanadi. Infeksiya manbai bemor va bakteriya tashuvchilardir. Patogen mikrob alimentar yo'l bilan ba'zan bilvosita aloqa, havo tomchi va chang orqali yuqadi. Asosiy yuqish yo'li fekal aral. Bunda odam ifloslangan oziq-ovqat, suv orqali kasallanadi. Kolienterit ko'pincha chaqaloq va yosh bolalarda uchraydi. Bu kasallik asosan chala tug'ilgan, suniy ovqatlantiriladigan, darmonsiz, raxit va gipotrofik bolalar chalinadi. Kolienterit va vabosimon kasalli qo'zg'atuvchilari ichak epitel hujayrasining yuzasida ich burug'iga o'xshash kasalliklar qo'zg'atuvchilari esa shigellalar kabi epitelial hujayralar ichida ko'payadi. Bakteriyalarning nobud bo'lishi natijasida ko'p miqdorda piragen xususiyatga ega bo'lgan endotoksinlar hosil bo'ladi. Vabosimon kasalli qo'zg'atuvchilari endotoksin ajratadi. Bu esa xoleragenga o'xshash adenin siklazaning faolligini oshiradi. Natijada siklik adenozin monofosfat to'planadi va ichak epiteliylarining o'tkazuvchanligi buzilib, o'tkir ichak ketishi ro'y beradi. Haroratga chidamli entrotoksin guanil siklazani kuchaytirib, siklik adenozin monofosfat hosil qiladi. Hozir Ishrixiya kolining entroinvaziv, entropatogen, entrogemorragik, entrotoksigen va entroadgeziv turlari tafovut qilinadi. Ularning bunday har xil xossalari plazmida va bakteriofaglar tomonidan ta'minlanadi. Entrotoksigen Ishrixiya vaboga o'xshash kasallik, entropatogen klassik kolienterit, entroinvaziv dizenteriyaga o'xshash kasallik, entrogemorragik qonli diareyaga sabab bo'ladi. Entroadgeziv ichak tayoqchalari to'liq o'rganilmagan. Immunitet yosh bolalarda kol infeksiya immuniteti chuqur o'rganilgan emas. Kasallikdan so'ng tip maxsus kuchsiz immunitet paydo bo'ladi. Kesishma immunitet bo'lmaganligi sababli odam umrida bir necha marta kol infeksiya bilan kasallanishi mumkin. Kol infeksiyadagi immunitet kuchsizligi, Ishrixiya kolining mikrokapsulasi borligi tufayli fagositoz qiluvchi hujayralar faolligining pasayishi ham sabab bo'ladi. Laboratoriya tashxisi. Kolienterit va boshqa kol infeksiyalarga mikrobiologik tashxis qo'yish uchun bemorning najosa, burun halqumidan surtma, murdadan esa qon, o't, jigar, taloq, o'pka, ingichka va yo'g'on ichakdagi moddalar yiring olib tekshiriladi. Tekshirilishi lozim bo'lgan material qattiq oziq muhitlarga va qo'shimcha tip va parativlar ich burug' bakteriyalari o'suvchi Palaskerov vismut sulfit agarlarga ekiladi. Agar sepsisga gumon qilinsa, u holda qon avval bulyonga, so'ng muvofiq qattiq oziq muhitga ekiladi. Ajratib olingan sof kulturani differentsiatsiya qilish uchun uning morfologiyasi, o'sishi, biokimyoviy va serologik xususiyatlari tekshiriladi. Ajratilgan Ishrixiyaning asosiy O guruhiga mansub ekanligini aniqlash uchun avval tekshirilayotgan undirma qaynatiladi va bunda K antigen parchalanadi. So'ng agglutinatsiya reaksiyasi qo'yiladi. Bunda OK va O zardoblardan foydalaniladi. Ajratib olingan kulturani yoki tekshirilishi lozim bo'lgan materialni tezlikda identifikatsiya qilish uchun
immunofluorescent reaksiyasidan foydalaniladi. Natijani 1-2 soat davomida aniqlash mumkin. Kolenteritga serologik tashxis qo'yish uchun bilvosita gemagglutinatsiya reaksiyasi qo'yiladi. Agar reaksiyaning diagnostik titri oshib boraversa, bu musbat natija hisoblanadi. Davosi va profilaktikasi: kol infeksiya bilan og'rigan bemorlarga antibiotiklar, tetratsiklin, levomicetin, polimiksin, nitromitsin va boshqalar beriladi. Bundan tashqari, biologik preparatlar: kol autovaksina, kol bakterin, laktobakterin, bifikol, bifidobakterinlar qo'llaniladi. Kol infeksiyaning oldini olish uchun bemorlarni tez aniqlash, ularni kasalxonaga joylash va tegishli davolash muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun muntazam ravishda bolalar muassasalari xizmatchilari va oshpazlarni vaqt-vaqti bilan tibbiy ko'rikdan o'tkazib turish, sut tayyorlash oshxonalari, tug'ruxonalar, bog'cha va yaslilarda sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilish. Suv, oziq-ovqatlar, xol mevalarning ifloslanmasligini ta'minlash kasallikning oldini olishda muhim. Kol infeksiyaga qarshi maxsus profilaktika ishlab chiqilmagan. Escherichia coli sanitariya ko'rsatkich mikroorganizm hisoblanadi. Shuning uchun u suv, oziq-ovqat, spirtsiz ichimliklar, turli buyumlarda uchramasligi lozim. Suv, oziq-ovqat mahsulotlari tuproqda ichak tayoqchasi borligini tekshirish uchun coli titri va coli indeks aniqlanadi. Coli titr deb Escherichia coli bir donasi uchraydigan suyuqlikning eng kam hajmiga aytiladi. Normada 250-300 ml. Coli indeks 1 ml suyuqlikda topiladigan Escherichia coli soni me'yorda 3-4 tagacha.